yoshlarning eng ilg'or yuz g'oyasi yigit qizlarning o'z salohiyatini namoyon etishlari uchun imkon berish ular o'rtasida tadbirkorlikni rivojlantirish kabi maqsadlarga qaratilgan mazkur ko'rik tanlov fursat davlat media loyihasi doirasida o'tkazilmoqda ayni davrda tanlovning ikkinchi bosqichi qizg'in pallaga kirdi va qo'limdagi ma'lumotda qayd etilishicha ushbu bosqichda ekspert komissiyasi barcha mezonlarga javob beradigan 507 ta biznes rejani ko'rib chiqmoqda va shundan 100 tasi bo'yicha imtiyozli asosda yuz ming dollargacha kredit mablag'lari ajratilishi rejaga kiritilgan 36 ta yo'nalish va sohalar bo'yicha 1465 ta ariza bu raqamlar yoshlarning eng ilg'or yuz g'oyasi ko'rik tanlovida ishtirok etish istagini bildirgan yoshlar safi kengligini bildiradi murojaatlar soni bo'yicha qoraqalpog'iston respublikasi farg'ona va buxoro viloyatlari yetakchilik qilmoqda oziq ovqat sanoati ta'lim sohasida xizmat ko'rsatish it xizmatlari yoshlar tomonidan eng ko'p tanlangan sohalardir loyihaning amalga oshish bosqichlarini oldindan ko'ra bilish qobiliyati uning tashqi o'zgarishlarga moslashuvchanligi maqsadlarning aniqligi va shaffofligi natijaning muhimligi mazkur tanlovning mezonlarini belgilaydi ekspertlar tomonidan loyihalar o'rganilarkan ayrimlarda bir qator kamchiliklar aniqlangan shu bois investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi tomonidan biznes g'oyalarni maromiga yetkazish maqsadida tanlov ishtirok ihilarga zarur ko'mak ko'rsatish ularni qo'llab quvvatlashga qaror qilindi aniqrog'i investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi huzuridagi investitsiya loyihalarini ishlab chiqish markazi tomonidan tanlovning ikkinchi bosqichiga muvaffaqiyatli o'tgan ishtirokchilar uchun bepul onlayn trening tashkil etildi mashg'ulotlarning asosiy qismida yosh tadbirkorlarga biznes rejani qanday qilib yuqori sifatda tuzish ishlab chiqarishni rejalashtirishda biznesni tashkil qilishda e'tibor berish lozim bo'lgan jihatlar risklarni tahlil qilish va baholash masalalarida to'liq ma'lumot berildi va ularning bu boradagi bilimlari boyitildi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi huzurida tashkil qilingan ishchi guruh tomonidan tanlab olingan besh yuz yettita loyihalarni demak ularni ichidan yuztasini tanlab olish bo'yicha jarayon ketmoqda ushbu trening natijalari bo'yicha vazirlikning ijtimoiy tarmoqlarida ham lavhalari joylashtiriladi tijorat banklari ishtirokida tashkil qilingan mashg'ulot video konferensiya shaklida o'tkazildi ma'lum qilinishicha uning video yozuvi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligining youtube kanalida hamda fursat loyiha nuqta uz veb saytida joylashtirilgan video yozuv orqali nafaqat tanlov ishtirokchilari balki o'z biznes g'oyasini hayotga muvaffaqiyatli joriy etishni istagan har qanday yosh tadbirkor o'z bilimlarini yuksaltirishi mumkin